Ushbu qo'shig'imiz hammaga ham tegishli emas. Gap o'z egalarini topib oladi degan umiddamiz. uzlike.net Feruz Jo'rayevdan yangi tarona. Erkak bo'lib tug'ildingmi, tashi erkak bo'lib yasha. Tegmaganga tegmayu, tekkani yorib tasha. Gapiga javob berardi avval lafzi halollar. Hozirda ko'payib ketdi ayol sifati erkaklar. Avvallari erkaklarga chiqargandi urushni. O'z joyida kelganida hazillashib so'kishni. Gurur baland turar edi millionlab pullarda. Pulni deb cho'qilishyapti, kamma qolmay kullarda. Bitta qizga ilashib olib so'rab har kuni pullar. Yana kamiga elanib qoldirib telefonlar. Paynet uchun pul so'rashar deya jonim iltimos. Bunday hislatlar aslida tungi kapalak. Kemos g'urur qani vishdon qani qolganmi shunday qizlar erkak degan nom ham uvol g'urur yo'q iblislar asli erkak uxlolmaydi qiz boladan pul olsa keyin orom ola oladi uni qaytarib bersa hozir moda bo'lgan emas qiz boladan pul olish bunday moda kerak emas kerak bu ishdan ketish sevgan qizi o'zidan bo'lib chiqyapti katta bunday bola er emas bo'lar xotin galatda mayli sevgi yo'q tanlamas sevaman uni dema pul uchun sevaman deya g'urur vishdonni to'kma erkak kishi omon bo'lsa peshonaga beradi asli erkak berganiga shukr Erkakman dema, erkak unaqa bo'lmas. Erkakman dema, erkak bunday ish qilmas. Haqiqiy erkak, g'ururi asli yermas. Erkakman dema, ortiqcha karillama. Erkakman dema, erkak unaqa bo'lmas. Erkakman dema, erkak bunday ish Erkak, g'urur asli yermas, erkakman deyam, ortiqcha karillamam. Yana shunga o'xshashin mazuni yoritaman, shunga o'xshash bolalarni voqeasini aytaman. Bilaman bu gaplarim kimgadir og'ir botar, balki shu qo'shiqdan so'ng o'zini sal to'g'irlar. Telefondan karillaydi turib uzoq-uzoqqa, raqamini sekret qilib tushiray deb tusoqqa. Telefondan so'kib qo'ysang o'zicha zapis suhbating, telegramda tashlab qo'yar so'kib qo'ygan zapising. Razborga chaqirib bilmay chertib qo'ysang magar, ikkita guvohni topib yotib olar jodigar. Kuning o'tar har kuni har xil kasalxonaga, ming la'natlar aytasan chertib qo'ygan kuningga. Qog'ozga emas bilakka ishon hamisha erkak, kaltaga yesang yer ko'tarar buni bilishing kerak. Beshta barmoq bir xil emas buni o'zing bilasan, o'nta ursa hamki u bitta musht qaytarasan. Bitta musht bu javobmas bu g'ururing udara. Hayot misoli kitob g'ururing bir daftari. O'z nomingni oqla ket ermak emas erkaksan. Sanga aql o'rgatmayman buni o'zing bilasan. Erkak birga bir chiqadi o'nta bittaga emas. Bu ham balki hozir moda lekin bu ham kerakmas. Bo'ldi endi kerakmas okalaga ter qilish. O'rgan do'st muammoni o'z joyida hal qilish. Erkakman dema, erkak unaqa bo'lmas. Erkakman dema, erkak bunday ish qilmas. Haqiqiy erkak, g'urur asli yermas. Erkakman dema, ortiqcha karillama. Erkakman dema, erkak unaqa bo'lmas. Erkakman dema, erkak bunday ish qilmas. Haqiqiy erkak, g'urur asli yermas. Erkakman dema, ortiqcha karillama. Pulni deb qizga cho'qinma bunaqa ish kerakmas. Qiz ortidan kun ko'rgan aslida u erkakmas. Erkak bo'lib tug'ildingmi dalshi erkak bo'lib yasha. Tegmaganga tegmayu tekkani yorib tasha. uzlike.net bir qadam oldinda.